O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil topganligining 31 yilligi hamda umumxalq bayramiga aylangan Vatan himoyachilari kuni ayyomi arafasida Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus shahrida Mudofaa, Ichki ishlar, Favqulodda vaziyatlar vazirliklari, Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari hamda Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari uchun muddatli imtiyozli ipoteka krediti asosida qurilgan va 98 ta xonadondan iborat bo'lgan 3 ta 7 qavatli turar joy binolari foydalanishga topshirildi. Yangi xonadon kalitlarini baxtli oilalarga topshirish marosimida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi Amanbay O'rinboyev, Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi, hududiy kuch tuzilmalari hamda Nukus harbiy prokuraturasi rahbariyati, harbiy xizmatchilar oilalari hamda jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Jo'qorg'i Kengesi raisi o'z nutqida mamlakatimizda o'z hayotini vatanni himoya qilishdek eng ulug' va olijanob ishga bag'ishlagan harbiy xizmatchilarni ijtimoiy himoya qilish bo'yicha aniq chora-tadbirlar belgilagan ganligini ta'kidlab, oxirgi yillarda harbiy sohaga bo'layotgan e'tibor tufayli harbiy qism va muassasalar, dala o'quv maydonlari infratuzilmasini takomillashtirish, yurt himoyasidek mas'uliyatli kasb egalari va ularning oila a'zolariga qulay shart-sharoitlar yaratish, ularni uy-joy bilan ta'minlash, harbiy pensionerlarning ijtimoiy muhofazasi kabi masalalar dolzarb bo'lib kelayotganligini e'tirof etdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi harbiy ma'muriy sektori bilan hamkorlikda olib borilayotgan keng ko'lamdagi ishlar bugun milliy armiyamizni tom ma'noda yangilash, eng zamonaviy shart-sharoitlarni yaratish, harbiy kasb nufuzini oshirishga xizmat qilayotganini ta'kidladi. Ta'kidlash joizki, Nukus shahrida bunyod etilgan 28 ta xonadondan iborat 2 ta va 42 ta xonadondan iborat 1 ta 7 qavatli 2 ta va 3 xonadan iborat bo'lgan shinam, barcha qulayliklarga ega bo'lgan yangi uylar yurtning asl o'g'onlariga Vatan himoyachilari kuni bayramiga o'zgacha tuhfa bo'ldi. Tadbir davomida yangi xonadon egalariga kalitlar tantanali tarzda topshirildi. Yangi xonadonlarga ega bo'lgan harbiy xizmatchilarga mehmonlar oilaviy baxt va qut-baraka tilashdi. Askeri xizmet qilayotganimga 9 yil bo'ldi. 9 yil davomida har joyda, har viloyatlarda ishlab keldim. 9 yil davomida o'zimning uyim yo'q edi, ijarada turatgan edim. Mana shunday uylarni berdi, biz uchun haqiqiy sovg'a bo'ldi deb hisoblayman. Buning uchun yurt boshimizga mingdan ming rahmat. Kelajakdagi yosh o'spirinlarga aytar tilagim, askeri xizmatlarda qolib, shunday uylarni olularni tilaklis ben. Şunda etibarlarda öz xizmetimden aqlayman. 14-nji yanvar Vatan Qorqoqçılar kuni hammemizge kutun berek bolsun. Bugün joqarı dereceli mehmanlar kelip bizim quwanışımızga mine jaŋa jay üy alğan quwanışlarımızga, toylarımızga kelip jaŋa üy jay onun iyelerine kutlu bolsun. Üylü jaylı bolup atqan jas şaŋaraqlarga baxıt. İnsan kadir uşunu elimizde yüz beri batırgan bunday jaŋalıklar, jaŋalanular, kuruluslar, tarawlarda yerisi batırgan neticeler uşun hürmetli prezidentimiz, joqarğı ali bas sarkardamız, mudafa bazılığı ve yel başçılarına ülken minnettarçılık bildiremiz, köp köp rahmetler aytamız. Azat hem abat vatanda, jaŋa Özbekistan'da, Qoraqalpog'istan'da Yerken paravan jasau, uzak ömür körüp, baktılı köp jasau, hemimizge nesip eti versin dep aytaman. Vatan himoyachilari kuni va O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganining 31 yillik bayrami mamlakatimizning barcha hududlarida bo'lgani singari Amudaryo tumanida ham keng tarzda nishonlandi. 13 yanvar kuni tuman madaniyat bo'limi binosida Vatan posbonlari sharafiga bayram tadbiri tashkil etildi. Tadbirda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev, sektorlar rahbarlari, mudofa ishlari bo'limi, harbiy qismlar mas'ullari, maktablardagi harbiy chaqiriqqa tayyorgarlik rahbarlari, harbiy xizmatchilar va askar onalari, yoshlar hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Tadbir avvalda O'zbekiston va Qoraqalpog'iston respublikalarining madhiyalari yangradi. Sahnadagi monitorda O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarining faoliyati, zobit va askarlarning yurtimiz sarhadlarini qo'riqlash jarayonidagi jasorat va qahramonliklari
ifodalari aks ettirildi. Shundan so'ng tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev so'zga chiqib, vatan himoyachilarini bayram bilan tabrikladi. Tuman hokimi o'z nutqida yurtimizda ofitserlar va serjant kadrlarini tayyorlash hamda malakasini oshirishning zamonaviy talablarga javob beradigan samarali tizimi yaratilganini, harbiy xizmatni o'zining kasbi, vatan va xalq oldidagi muqaddas burchi deb bilgan o'g'onlarimizni sharaflash, ularga ehtirom ko'rsatish barcha uchun ham qarz ham farz ekanligini ta'kidlab o'tdi. Qolaversa, yoshlarni uzluksiz harbiy ta'limga jalb qilish borasida tizimli ishlar yo'lga qo'yilgani, birgina 2022-yilda 9 nafar tumanimiz yoshlari oliy harbiy ta'lim muassasalariga, 8 nafar yoshlarimiz esa Temurbeklar maktabi harbiy akademik litseylariga o'qishga qabul qilingani e'tirof etilib, ular ham kelgusida eng namunali vatan himoyachilari bo'lib yetishishlariga ishonch bildirildi. Tantanali bayram tadbirida tuman mudofaa ishlari bo'limiga hamda tumanimiz hududidagi davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy qismlarida xizmat burchini o'tayotgan milliy armiya zobitlariga, harbiy xizmatchilarga Amudaryo tumani hokimining tashakkurnomalari taqdim etilib, esdalik sovg'alari topshirildi. Tadbirda Amudaryo tumani mudofaa ishlari bo'limi boshlig'i Sherzod Muradov hamda namunali askar Otabek Mahmudovlar so'zga chiqib, mustaqillik yillarida yurtimizda davom etayotgan moddiy va ma'naviy taraqqiyot asosida tinchlikni saqlash, iqtisodiyotni rivojlantirish va xalqimiz turmush darajasini yanada yuksaltirish borasida ulkan natijalar erishilgani va bu taraqqiyotning birdan bir omili vatandagi barqaror tinchlik ekanligini ta'kidlab, tinchlik himoyachilari, ona vatan posbonlarining beqiyos katta xizmati, matonat va jasoratini alohida e'tirof etishdi. Oddiy askar Otabek Mahmudov O'zbekiston Respublikasi armiyasi safida xizmat qilish o'zi va safdoshlari uchun katta sharaf ekanligini, ona vatan sarhadlarini qo'riqlash, uni har qanday yovuz kuchlardan himoya qilish har bir o'g'lonning muqaddas burchi ekanligini ta'kidladi. Bayram tadbirining rasmiy tantanali qismidan so'ng tuman madaniyat bo'limi san'atkorlari tomonidan tayyorlangan katta konsert dasturi namoyish etildi. San'atkorlarning chiqishidan oldin tinchlik, osoyishtalik posbonlari, vatan himoyachilarini sharaflovchi she'rlar o'qildi. Dilrabo kuy qo'shiqlar yangrab, jozibali raqslar ijro etildi. Tadbirda tuman madaniyat bo'limi san'atkorlari tomonidan ijro etilgan vatan posbonlari qo'shig'i barchaning qalbida vatanparvarlik tuyg'ularini yanada jo'shqinlantirdi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil topganining nishonli 31 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni bayrami munosabati bilan Nukus garnizonidagi Ma'naviyat va ma'rifat markazida tantanali tadbir o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni tomonidan olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar doirasida qo'shinlarning jangovar shayligi va tayyorgarligi, harbiy xizmatchilarni ijtimoiy himoyasi borasida salmoqli ishlar amalga oshirilib, milliy armiyamiz faqat mintaqada, balki jahonda eng kuchli armiyalardan biri sifatida e'tirof etiladigan bo'ldi. Vatan himoyachilari kuni bayramiga bag'ishlangan ushbu tadbirda Shimoliy G'arbiy harbiy okrug qo'mondonligi, harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari hamda davlat va jamoat tashkilotlari vakillari qatnashdi. Tadbirda Shimoliy G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonining birinchi o'rinbosari, shtab boshlig'i polkovnik Dilshod Ilhomov vatan himoyachilarini bayram bilan muborakbod etdi. Shuningdek, qo'mondon o'rinbosari harbiy okrugning 2022-yilgi faoliyatiga to'xtalib, amalga oshirilgan ishlar, qo'lga kiritilgan natijalarni e'tirof etdi. Xususan 2022-yilda harbiy okrugda amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari doirasida Nukus garnizonidagi harbiy qismlarning birida ko'rkam Ma'naviyat va ma'rifat markazi, sport majmuasi qayta qurilib, jangovar texnikalarni saqlash parki kapital ta'mirdan chiqarildi. 2022-yilda kapital ta'mirdan chiqqan navbatdagi harbiy obyekt Nukus harbiy gospitalining asosiy binosi Mudofaa vazirligi tomonidan ajratilgan mablag'lar hisobiga to'liq ta'mirdan chiqarilib, foydalanishga topshirilishi yurt himoyachilari va ularning oila a'zolari, shuningdek harbiy pensionerlarning sog'lig'ini saqlash va salomatligini tiklash tizimini eng olis garnizonida ham yuqori darajaga ko'tarishga xizmat qilmoqda. Nukus umumqo'shin poligonida ham yangidan qurilgan Ma'naviyat va ma'rifat markazi hamda
artilleriya qo'mondonlik punkti yurt himoyachilarining xizmatida bo'lib, qo'shinlarning jangovar va ma'naviy ma'rifiy tayyorgarligini yuksak darajaga ko'tarishga xizmat qilmoqda. Qurolli kuchlarimiz tashkil etilganining 31 yilligi bayram arafasida Nukus shahrida 98 xonadonli 2ta hamda Urganch shahrida 3ta 128 xonadonli uzoq muddatli imtiyozli ipoteka krediti asosida qurilgan yangi uylar harbiy xizmatchilarga foydalanishga topshirilishi bayramga o'zgacha tuhfa bo'ldi. Qo'shinlarning doimiy jangovar shayligini ta'minlash maqsadida 30 ga yaqin yig'inlar, 20 ga yaqin shtab mashqlari, dala chiqishlari hamda 15 dan ortiq hududiy kuch tuzilmalari bilan hamkorlikdagi maxsus taktik o'quvlari va mashg'ulotlar o'tkazildi. Muhim sana munosabati bilan harbiy okrug harbiy xizmatchilari, qurolli kuchlar ishchi xizmatchilari hamda faxriylar O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vaziri, Shimoli g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni nomidan esdalik nishonlari, qimmatbaho sovg'alar, diplom va faxriy yorliqlar, navbatdagi harbiy unvonlar bilan taqdirlandi. Tantanali marosim san'at ustalari hamda harbiy xonandalarning bayram konserti bilan yakunlandi. 5 yıldan beri harbiy xizmatdaman. Mana shu 5 yil davomida harbiy musobaqalarda qatnashib, chet el davlatlarida o'zimizda bo'lgan musobaqalarda nufuzli o'rinlarni qo'lga kiritdim. Masalan, 2020 yil otliq marafonida Rossiyada bo'lgan musobaqada 2-chi o'rinni qo'lga kiritdim. Undan keyin Mudofaa vazirligi miqyosida bo'lib o'tgan musobaqalarda kurash sport turida 1-chi o'rinni qo'lga kiritdim 2021 yil. 2021 yildan boshlab tosh ko'tarish musobaqasida 1-chi o'rinni qo'lga kiritib, faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritib kelmoqdaman. 2022 yil Qozog'istonda bo'lib o'tgan musobaqada tosh ko'tarish musobaqasida faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritdim. Albatta, bundan keyin yangi bo'ladigan musobaqalarda bundan da yaxshi natijalarni qo'lga kiritishga va mudofaamiz salohiyatini yuksaltirishda munosib hissamizni qo'shishga astoydil harakat qilamiz. Mana bugun 14 yanvar Vatan himoyachilari kunida Mudofaa vazirimiz tomonidan qimmatbaho sovg'a bilan taqdirlandim, noutbuk bilan. Kamtarona xizmatlarimizni munosib ko'rib taqdirlaganlardan juda ham xursandman. Shu fursatdan foydalanib O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarida xizmat qilayotgan barchani 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan chin yurakdan tabriklayman. 16 yildan beri O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari safida xizmat qilmoqdaman va bu qilgan xizmatlarim davrida mana hozir eng olisdagi Shimoli G'arbiy harbiy okrugini boshqaruv apparatida xizmat qilyapman. Avvalambor men bu ko'krak nishonini olganimdan juda ham xursandman. Fursatdan foydalanib qolgan safdoshlarimni ham harbiy xizmatchilar hammasini qurolli kuchlarimizning 31 yilligi vatan himoyachilarini bayram kuni bilan tabriklayman. Mana men 18 yildan beri qurolli kuchlar safida xizmat qilib kelyapman. Bugun men uchun juda ham hayajonli kun, chunki 14 yanvar qurolli kuchlar bayramida bir emas 2ta medal sohibi bo'ldim. Bittasi 3-chi darajali namunali xizmatlarim uchun bo'lsa, ikkinchisi Tumaris ko'krak nishoni bilan. Muhtaram prezidentga juda kattadan katta rahmatlar aytamiz. Chunki harbiy xizmatchi ayollar uchun alohida Tumaris izdoshlari uchun ko'krak nishoni tavsiya etilgan. Men bu harbiy xizmatchi bo'lganimdan juda ham faxrlanaman. Shu fursatdan foydalanib, bugun butun O'zbekiston Respublikasi harbiy xizmatchilarini 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman.